Yana bir marta shu kaltak yesang, go'shingni yeyman men sen qizda. E, aka, kaltamat tizzaman-ku. E, chuchuni kichkinasi, tizzang past seniki emasmi? Tovoningni ham joyidan ko'ylak kiymasang, uydan bir qadam ham chiqmaysan. Of! Bo'ldimi? Voy, ana oydekkina qiz bo'lib qolibsan. Icham. Yana nima xunuk qisiq bo'lar ekan, a? Qaysan? E, mana duganing nima chachincha yo'g'in? Jalmuzda bo'yan o'g'ani o'ylaymi buni? E, aka, siz buni emas, men akamsiz-ku. Seni akang bo'lsam, buni bo'lg'usi eriman. A? Yeriman men. Singillarga akalar bir yerdek gap, bir singilga yetti mahalla aka deydi. Borag'immi, darsga kech qolasizlar. Mana xo'roz qo'limni cho'qib oldi. Ye, onang devga, sen meni singlim cho'qidingmi? Managa. Mana, endi cho'qimaydi. Yaxshiyam kuchuk tishladi demabman. Shalola, o Shalola. Ha, ey, Jumbosh. Aka, men Shalolani sinfdoshi edim. Maktabda shanbalik qilayotgandik. O'shani aytganda keluvdim. E, hali o'zimiz ovqatni chaynab beramiz, sen maktabda shanbalik qilammi? Tirqiri. E, maymun. Aka, kim ekan? Ha, darsing qilur. Bitta mo'ltani adashib qopti. Amin. Yoshlar baxtli bo'lsin.